Assalomu alaykum do'stlar. Siz English Club Boost kanaldasiz. Siz bilan doimgidek Shohrux AK. Bugun ingliz tili grammatikasini butunlay chetga surgan holatda siz ingliz tilini qanday qilib o'rganishingiz mumkinligi haqida suhbatlashamiz. Ya'ni grammatikani o'qimasdan siz nimalar qilsangiz ingliz tilingiz rivojlanadi. Mana shu borasida bugun suhbatlashamiz. Xo'p, agar avvalgi videomni ko'rgan bo'lsangiz, ya'ni bundan oldingi chiqargan videoyimda ingliz tilini mustaqil o'rganuvchilar uchun grammatika xaritasini tuzib bergan edim. Endi bu video ana o'sha videoni davomi bo'ladi. Chunki avvalgi videoda biz grammatika borasida suhbatlashdik, lekin men grammatikani o'rniga nimalar qilishingiz mumkinligi haqida gapirmagan edim. Demak, bu videoda mana shu mavzuni kengroq yoritib berishga harakat qilaman. Xo'p, qani bo'lmasam boshladik. Birinchisi, inglizchada o'qish. Ya'ni inglizcha materiallarni, sizga qiziq bo'lgan narsalarni topib o'qish. Bu yerda sizda savol tug'ilishi mumkin. Grammatikam bo'lmasa, so'z boyligim yo'q bo'lsa, qanday qilib o'qigan narsamni tushunaman? Bu juda ham tabiiy savol, lekin bu yerda men inglizchada o'qish deganimda, siz o'qigan narsangizni 100% to'g'ri tarjimasini tushunishingiz haqida gapirmayapman. Men bu yerda o'qish deganimda asosiy e'tibor berayotgan narsam so'z boyligingizni o'qish orqali oshirish. Ya'ni misol uchun siz hech qanday grammatikani bilmaysiz, so'z boyligingiz hali yo'q. Shunda albatta siz kitob, qandaydir asar kitobni yoki qandaydir gazetani olib boshlamaysiz ingliz tilidagi. Oddiy, boshida albatta zerikarli bo'lsa ham, o'sha siz uchun oddiy bo'lgan, darajasi juda ham oson bo'lgan materialni topib, o'sha materialdagi tekstni yoki dialogmi yoki shunchaki bitta gapmi, ana shuni tarjima qilishga harakat qilasiz. Endi tarjima qilish qanday tarjima qilasiz? Albatta sizga lug'at kerak bo'ladi. Hozirgi paytda lug'atlar tekin, siz hech qanday pul sarflashingiz shart emas. Shunchaki internetda telefoningiz brauzerdan foydalanib Google tarjimondan ishlatishingiz mumkin yoki boshqa shunga o'xshagan aytaylik dasturlarni telefoningizga o'rnatib olishingiz mumkin. Juda ham ko'plab inglizcha, o'zbekcha yoki rus tilini bilsangiz, inglizcha, ruscha dasturlar, ya'ni lug'at dasturlari bor, shularni o'rnatib olib, mana shulardan foydalanishingiz mumkin. Endi lug'at oldingiz, material topdingiz, qanday qilib tarjima qilasiz? Albatta, so'zma-so'z boshlaysiz. Ya'ni o'sha bitta gapni olasiz, o'sha gapdagi so'zlarni hammasini tarjima qilib olasiz. Va o'sha tarjimasini olganingizdan keyin, tarjima qilib olganingizdan keyin, o'sha so'zlarni hammasini bitta qilgan holatda siz ma'no chiqarishga harakat qilasiz o'sha so'zlardan. Ya'ni bir qandaydir ma'no topishga harakat qilasiz. Sizda misol uchun hamma so'zning tarjimasi bo'lsa, o'sha gap qandaydir ma'no anglatadi. Albatta, u ma'no 100% to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Aytaylik, 10% to'g'ri topdingiz yoki 20% to'g'ri topdingiz. Bunisi muhim emas hozir. Muhimi siz o'sha so'zlarni hammasini bitta qilib qandaydir ma'no chiqarib olishingiz. Chunki bu narsa siz o'sha gapni ma'nosini tushunib olganingizda, to'g'ri noto'g'ri muhim emas, tushunganingizda ichidan bitta ikkita so'zlarni sekin-sekin o'rganishni boshlaysiz. Ro'yxat qilib, daftarga yozib, so'zma-so'z haligi bitta-bitta qatorma-qator qaytarib o'rganishingiz shart emas. Muhimi qayta va qayta o'qisangiz, yangi materiallarni va o'sha bitta materialni o'zini ham qayta-qayta o'qishga harakat qilsangiz, sekin-sekin ichidagi so'zlarni tushunishni boshlaysiz va sekin-sekin iboralarni tushunishni boshlaysiz. Albatta, yana eslatib o'taman, noto'g'ri tarjima qilyapganingizga e'tibor bermang boshida. Xato qilish til o'rganishda, faqat til o'rganishda, hamma narsada ham xato qilish juda ham muhim. Mana shu xato orqali o'rganamiz. Buni o'zingiz ham bilasiz, deb o'ylayman. Xo'p. Mana shu holatda endi boshida zerikarli bo'lsa ham, o'sha yosh bolalarni ertak kitoblarini yoki shunchaki dialoglarni, bitta-bitta gapli dialoglarni olib, mana shularni tarjima qilishga harakat qiling. Va mana shu holatda siz miyangizni o'sha tilga o'rgatyapsiz. Siz qanchalik ko'p takrorlasangiz, o'sha yangi materiallarni o'qisangiz, shunchalik sizning miyangiz har xil bog'liqliklarni topadi. O'sha tildagi, ingliz tilida aytganda pattern deydi, pattern, ya'ni o'sha har xil bog'liqlik yoki qolib, yo'sin desak bo'ladi, o'sha narsalarni topishga harakat qiladi va eslab qoladi mana shularni. Mana shu holatda sekin-sekin miyangiz moslashib, o'sha tilni o'rganishni boshlaydi. Va bu yerda yana bitta muhim narsa, siz lug'atdan har safar so'zlarni qaraganingizda
talaffuzini ham tekshirib oling. Albatta deyarli hamma lug'atda ham o'sha ingliz so'z bo'lsa, ingliz so'zni bir yonida bitta tugmacha qo'ygan bo'ladi. Talaffuzini ko'rsangiz bo'ladi. Eshitib ko'rib, pronunciation deydi inglizchada, o'sha talaffuzi. Shunisini eshitib ko'rib, iloji bo'lsa bir-bir qaytarishga harakat qilib ko'ring. Chunki bu narsa sizga hozir keyingi aytadigan, keyingi qilishingiz mumkin bo'lgan narsalarda juda ham katta yordam beradi. Demak, bu ham muhim, eshitib ko'rishingiz. Xo'p, endi aytaylik, mana shu holatda qilyapsiz, o'rganyapsiz. Endi xato qilyapsiz, to'g'ri qilyapsiz, buni albatta boshida bilishingiz qiyin, lekin sekin-sekin o'zi qayta-qayta o'qiganingiz sari o'rganib borasiz. Va bu yerda ba'zi holatlarda siz gapni ma'nosini tushuna olmaysiz va ba'zida aytaylik, qanaqadir bitta-bitta qoliplar qayta-qayta keladi. Misol uchun so'zlar almashish mumkin, lekin misol uchun gapni oxiri doim bir xil tugayapti. Va internetdan qiziqib tekshirib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni nimaga bunaqa tugayapti? Nima degani ekan bu? Deb mana shunda shu holatda siz sekin-sekin grammatikani o'zingiz izlanib o'rganyapsiz. Va bu plus tarafi bu yerda sizga hech kim majburlamayapti grammatikani. Grammatikani o'zingiz xohlab o'rganyapsiz. O'sha o'rganyapsiz. O'sha tekstda aytaylik, bitta ikkita grammatikani bir-bir internetdan ma'lumotlar juda ham to'lib yotibdi. YouTube'mi yoki shunchaki Google'danmi yoki tanishingiz bo'lsa, o'sha inglizni biladigan yoki o'qituvchingiz bo'lsa, so'rab, asta-asta o'sha o'zingizga qiziqqan joylarini o'rganishingiz mumkin. Endi yana bir mana shu o'qishga kelganda bitta savol tug'ilishi mumkin ba'zi birlarda. Ayniqsa ozgina o'rgangandan keyin sekin-sekin tarjima qilishingiz oshib borgani sari lug'atda, ayniqsa Google tarjimonda hamma so'zlar ham to'g'ri chiqmayotganini ko'rasiz yoki bitta so'zni ko'plab ma'nosi borligini ko'rasiz, qaysi biri to'g'ri kelishini bilmaysiz. Mana shu holatda o'sha xato qilyotgan so'zingizga unchalik e'tibor bermang. Siz gapni umumiy ma'nosini topishga harakat qiling va o'sha turgan, siz topolmayotgan so'zingizni atrofdagi so'zlarga e'tibor berib, aynan o'sha qiynalib turgan so'zingizni ma'nosini taxmin qilib o'tib keting keyingisiga, e'tibor bermang. Ana shu so'z sizga qayta-qayta har xil gaplarda chiqadi, sekin-sekin, xo'p, birinchi marta, ikkinchi marta, uchinchi marta gap so'zni xato topishingiz mumkin ma'nosini. Lekin qayta-qayta chiqqani sari siz o'sha so'zni ma'nosini albatta topib olasiz bu narsani. Bunga sekin-sekin vaqt kerak. Ba'zi bir joylarda gapni tarjima qila olmaysiz, tarjimasini topa olmaysiz. Ba'zi bir so'zlarni tarjimasiga tushunmasligingiz mumkin. Lekin muhimi o'sha umumiy gapni ma'nosini topishga harakat qiling va mana shu holatda qayta-qayta o'qing, bitta materialni o'zini ham qaytarib o'qing va yangi narsalarni o'qib boring. Ikkinchisi tinglash. Ya'ni inglizcha narsalarni tinglash. Tinglash haqida juda ham uzoq gapirib o'tirishim shart emas, chunki o'qish borasidagi gapirgan, ya'ni inglizchadagi o'qish, inglizcha narsalarni o'qish borasida gapirgan narsalarning aksariyati bunga ham tegishli. Lekin bu yerda bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Ya'ni tinglagan vaqtingizda, ya'ni tinglayotgan narsalaringizning darajasi muhim emas. Tushunmasligingiz mumkin tinglayotgan narsangizni. Umuman tushunmasligingiz mumkin. Siz tinglang, baribir tinglayvering. O'zingizga qiziq bo'lgan narsalarni, xo'p, audio kitob bo'ladimi, podcast bo'ladimi yoki qo'shiqlar bo'ladimi, siz doimiy tinglab boring. Odam miyasi shundayki, odam miyasi har doim bog'liqliklarni topishga harakat qiladi. Qachonki o'sha bog'liqliklarni topsa, shularni eslab qolishga harakat qiladi. Chunki bu narsa keyingi safar, kelajakda kelganda, ya'ni shunga o'xshash narsalar kelganda, xuddi mana shu bog'liqlikka, mana shu qolipga solib tushunib ketadi. Shuning uchun siz qancha ko'p tinglasangiz, qancha ko'p eshitsangiz, o'sha tilda miyangizni aynan ingliz tilini xarakteriga moslashtirib boryapsiz. Ingliz tili xarakterini tushunishni boshlayapti miyangiz. Bu narsa juda ham muhim. Tinglagan vaqtingizda bitta gapni tushunishingiz mumkin. Misol uchun 10 minut, 20 minutlik narsa tinglasangiz, bitta gapni tushunishingiz mumkin. Bunisi muhim emas. Muhimi e'tibor bering. Qanday holatlarda nima deydi? Urg'u berilyapti. Qayerda, misol uchun kayfiyati bo'lmaganda yoki jahli chiqqanda, shu holatlarda odam har xil tonda gapiradi-yu. Kim ba'zi holatda ko'tariladi, ton tushadi yoki urg'u beriladi. Qaysidir holatda yoki
nimadir deganda kimdir kuladi. Mana shularga e'tibor bering. Miyangiz sekin-sekin bularni o'zi tushunib boradi. Endi o'qishga kelganda o'sha tinglang dedim, so'zlarni ma'nosini, so'zlarni ma'nosini deyapman. Talaffuzini ko'rib tinglab oling dedim. O'zingiz ham qaytarishga harakat qilib ko'ring, chunki o'sha narsa siz talaffuzini ko'rib olganingiz, ya'ni pronunciation, talaffuzini ko'rib olganingiz bu yoqda tinglashingizga yordam beradi. Tinglagan vaqtingizda o'sha so'zlar sekin-sekin o'zi esingizga keladi bu narsa. Boshida albatta qiyin bo'ladi, lekin qayta-qayta tinglab borsangiz, oson narsalardan boshlasangiz yaxshi, lekin yana qaytarib aytaman, tinglashda darajasi muhim emas. Muhimi siz doim tinglashingiz kerak. Tinglash juda ham muhim. Sekin-sekin o'rganadi o'zi. Uchinchisi endi bu qiziq, manimcha deyarli hamma o'rganuvchilar uchun bu qiziq. Ya'ni ko'rish kinolar, videolar, har qanday ingliz tilidagi materiallarni ko'rish haqida gap ketyapti bu yerda. Bunda ko'rishda zo'r tarafi, qiziq tarafi so'z boyligingiz oson oshadi va talaffuz qilishingiz oshadi. Va undan tashqari qanday vaziyatda qanday so'zlarni, qanday iboralarni ishlatishni o'rganasiz. Va eng muhimi, tilni o'sha xarakteri sizga singadi ko'rgan vaqtingizda. Chunki haqiqiy o'sha ingliz tilini gapiradiganlar gapiryapti, siz undan ham ko'rib, ham eshitib o'rganyapsiz. So'zlarni eslab qolishingiz ham bo'layotgan ish harakat, voqea, hodisa bu yoqda gapirilayotgan gap bilan bog'lanyapti. Va mana shu narsa sizga miyangizni nima deydi? Tilni oson qabul qilishiga yordam beradi. Ya'ni mana shu bo'layotgan ish harakatni gap bilan bog'lab eslab qoladi. Misol keltiraman. Aytaylik, kimgadir yaxshilik qilsa yoki yordam berganda aytish bitta qahramon aytishi mumkin thanks yoki thank you, yani rahmat deyishi mumkin. Shu narsa bir necha marta qaytariladi. Va siz o'zi sekin tushunyapsiz, qachonki yaxshilik qilganda, demak, ingliz tilida thank you yoki thanks deb aytarkan degan narsa kelyapti. Yoki go home, ya'ni uyga bor degani, go home. Mana shu gap bir necha marta chiqsa sizda, o'zi miyangiz tushunadiki, ha, demak, go home deganda mana shu gap uyga borish bilan bog'liq bo'lyapti. Demak, go home uyga bor degani ekan. Degan narsalarni sekin-sekin tushunib borasiz. Albatta, ko'rayotgan narsangizni e'tibor bilan ko'rishingiz kerak bunda. So'zlar, gaplarini qanday aytilayotgani, bularga e'tibor qanchalik yaxshi qarasangiz, shuncha oson tushunasiz. Xo'p, endi oxirida, ya'ni video oxirida eslatib bir narsani aytib o'tmoqchiman. Qachonki siz mana shu uchta narsani o'qish, tinglash va ko'rishni birgalikda olib ketsangiz, ularni bittasini o'zini qilish yaxshi fikr emas. Albatta, qilish foydali, lekin qolganlarini tashlab qo'yish, nima deydi? Tilni faqatgina bir kichik qismini o'rganish bilan bir xil bo'lib qoladi. Shuning uchun hammasini, uchtasini birgalikda olib ketsangiz, mana shunda sizda kuchli qurol paydo bo'ladi. Ya'ni tilni o'rganish uchun kuchli qurol. Ana shundagina siz tilni juda ham oson o'rgana olasiz. Va eng muhimi o'zingizga qiziq narsalarni topib o'qishga, eshitishga, ko'rishga harakat qiling. Siz uchun qiziq bo'lsin. Tilni o'rganish har doim ham o'qish bilan bog'liq bo'lish shart emas, ya'ni mehnat qilish bilan bog'liq bo'lish shart emas. Bizda shunda o'rgatib qo'yilgan, qachonki o'qilganda, til o'rganganda o'qish kerak, grammatika o'qish kerak, kitoblardan qoidalarni ko'rish kerak, qanday qilib gaplarni yasashni o'rganish kerak. Oddiy qilib aytganda, shu partada o'tirib mashqlarni bajarish haqidagi fikr keladi ko'pchilikning xayoliga. Bunday bo'lish shart emas til. Tilni shunchaki xursandchilik uchun o'rgansangiz bo'ladi. Xo'p, video o'zi uzoq ham bo'lib ketdi shekilli. Mana shu men aytmoqchi bo'lgan gaplarim edi bugungi video uchun. Umid qilamanki, siz o'zingizga foydali narsa topdingiz. Agar sizga yoqqan bo'lsa, albatta kanalga qo'shilishni unutmang. O'z fikrlaringizni va savollaringiz bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldirishingiz mumkin. Men xudo xohlasa javob berishga harakat qilaman.
Keyingi videolarda görüşgünce salomat bo'ling.